Shahboz polvon mahkamma. Keldi oxir. Qo'lingni ochchi, Shahboz. Tegma degan poychasini ko'r, bo'ldi. Poygani, poychasini ko'r, ipi yo'qmi poychada? Tegma tur, ey. Tashlab ertasi. Poygani, poychasini ko'rma, bo'ldi. Poyga teginmay tur, ey. Ana, teginma deyapmiz aka, jo'ra. Yo'q, yo'q, ip yo'q, ip yo'q. Ip yo'qmi poychada? Yo'q. Tros bor deyapti. Oho. Olib kel bu yoqqa, olib kel, olib kel, olib kel, shoshmay turing, shoshmang. Olib kel bizga, bizga ko'rsat. Ha, shoshmay turing, tros bor deyapti, bizga to'xtang ha. Olib kel bu yoqqa. Yo'q, bola, yo'q. Ha, indamay turchi, jo'ra, indamay tur. Qani, indamay tur, ha. Poycha qani, tozami? Yo'q, yo'q. Tozami poycha? Shahboz polvon, aziz do'stlar, bugungi to'yimizda qahramoni. Qarsak bormi? Qarsak, olqishlar. Shoshmay turing, shoshmang, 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 to'xtang. Videoni qaytaringda, to'xtang. Qaytarib turing, shoshmay turing. Yana tros olib kelyapti biz oldimizda, shoshmay turing, polvon. Qaytaring, qaytaring. Tros yo'qmidi, polvon? Poychani o'zini uradingizmi? Tros qayerda edi? Poycha, ikki poychada ham yo'q tros. Qaytarib ko'rsatib, ko'rsating bitta, shoshmay turing. Videoni ko'raylik, bo'ldi. Qaytaring bizga, Jahongir aka. Jahongir aka, qaytaring bizga. Anlamay turchi, tros boshqa joydan olib kelganmi trosni, dushmanlari barkim. Shoshmang, ko'raylik. Yo, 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 tros, indamay turing, jon aka, indamay turing hozir. Yo, shoshmay turing, ko'raylik, bo'ldi. Murod mehnatini kuydirish niyatimiz yo'q biz. Shahboz o'zi 3-4 marta bir ippon olib kelding, bir o'ngari olib kelding. Hammasini bekor qildim. Qaytar, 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 Alim, Alim qaytar orqaga, qaytar. Shoshmay tur endi. Indamay tur. Akani poychasini egir qo'shga ulab olgan. Anamay turing, tros qani? Obod aka, nima qilasiz shunaqa narsani, ey? Shoshmay turing. Akani poychasida tros yo'q. Asaylar! Shahboz polvonidan bo'lsin. Shahboz polvon, aziz do'stlar, ot. Yigit Boshivondan, aziz do'stlar, İlyas Raisda. Yigit Boshivondan İlyas Rais otlari bilan Shahboz polvonga qarsanglar. Guvohing ilohim, elda yurtda to'ylar bardavom bo'lsin. To'y qilganlar murod maqsadlariga yetsin. Har doim mana shu to'y bolalarda uylantirishlarda hojibon bosh qo'sh bo'lsin. Amin. Allohga xush ko'rdik, omon bo'linglar. Mayda, mayda. Bugungi to'yimizning qahramoni Shahboz polvon, do'stlar. Shahboz polvon Hojivoy İlyas Rais otlari bilan. Efir qilyaptim. O'lib qoldi zaryad. Nomi nima, otni nomi ne? Hojivoyni İlyas Rais otlari bilan omon bo'lsin. Zamburchasi bilan Nuriyigit Boshivon İlyas Raisning zamburchini motoriga nasib etdi. Xush.